Gul Usmonova bo'ladi, Farruh Zakirov bo'ladi. Homiyimizdan mana sizga mahsulot haligi bir sovg'a deb chiroyli korzinada paqqa tip kamera tushib qolibdi. Mahsulotingiz nomiga. Nima bo'ldi? Ketdi. Tushunasizmi? Prямой reklamani reklamni blokda berganingizdan bitta masalan homiylikni olganingiz danny случае bu mahsulotga effektivniroq bo'ladi. Ha, ba'zi bir mahsulotlar bor, uni ko'rsatib berish kerak. Podguznik. Ko'plar podguznik degani pampersmi deydi? Yo'q, pampersani men yeni sotib olgan deyman. Tushunasizmi? Podguznik, podguznik nima? Anu palosasi chiqadi, bu narsa bunaqa bo'ladi, yurib o'tganda osilib qolmaydi, boshqa bo'lmaydi, ko'rsatish kerak shumiz 10 sekund 15 sekund. Ha, uni ham qanaqa qilish kerak, o'ylab chiqishingiz kerak. Maksimal darajada byudjetni sal xichamroq qilib turib, to'langan puldan maksimal darajada effekt bo'ladigan narsa qilishimiz kerak bo'ladi. O olib reklamni blokkan seriallar hamma ko'rar ekan, paq etib 20 ta rolik ichiga qo'yib qo'yish hamma biladi. Hamma. Uni konsepsiyani o'ylab chiqish kerak. Har bitta mahsulotni o'ylab chiqish kerak. Endi asosiy udarni qildik. Keyingi etap. Yana ozgina bo'lsa to'xtalib o'taman. Hozirgi kunda SMM degan narsaga juda qattiq ahamiyat beringlar. Baribirga vaqti keladi. O'zingizlarning mahsulotingizni, masalan, Facebookda sahifasi bo'ladi, Instagramda sahifasi bo'ladi. Hozirgi kunda nima manaqa bo'lib ketgan? Дополнительный пул. Mana masalan, qanchalik yaxshi ko'rmay qolgan ichida Ronaldo eng ko'p pul nimadan topadi, bilasizmi? Instagramdan postidan topadi. Bitta posti 1 million, 1.5 million turadi. 1 million, 1.5 million. 30 ta post qilib 45 million puli bor polvonni. Bo'ldi. Mazza qilib qoshlarini terib yuraveradi. Bo'ldi. Shuning uchun bu направление, kuchli направление bu narsaga ahamiyat berish kerak. Ha, keyingi etap. Keyingi etap radio. To'g'ri aytdingiz. Mana masalan, chet el kompaniyalari chet eldan kelgan mahsulot egalari radio desa yo'q deydi. Nimaga desa? Radio ko'p uladi. Masalan, Rossiyaning o'zida bir 200-300 ta radio stantsiyalari bor. Turkiyada bir 800 ta radio stantsiya bor. Masalan, bizda nechta radio bor? 8 tami 9 ta FM chastni radio bor. To'g'rimi? 8 tami 9 ta bo'ldi. Asosiy hamma eshitadigan radio. Danim suchi albattaki radio общий совокупность, ya'ni konsepsiyada radioni effekti juda yaxshi. Alohida radioga faqat reklama bermoqchiman desiz, margariningiz sotilmaydi. Sotilishi qiyin. Ammo savakupnosti bersiz yaxshi. Radioda faqat prямой qachon bo'ladi? Konsertni reklamasi yoki tam qanaqadir bir etiklik aksiya bo'ladi. Mashkungacha ham key sotib olgindek, polni mamni olgindek, bo'yagindek, yozgindek, ayoqqa tashagindek deb, chunki radio arzonroq, prямой reklamasi arzonroq bo'ladi. Radioda ham biza ko'proq, masalan, ba'zi bir 3-4 ta radio bilan ishlaymiz. Oriyat dono. Oriyat dononi hamma biladi. To'g'rimi? Milliy radio stantsiyamiz. Plus tomoni nimada? Butun vodiyni oladi. O'zbekim taronasi tepani Voxano Samarqand Buxoro oladi. Avtoradio, avtoradioda masalan bizani 2-3 ta proyektimiz bor. Nimaga? Target konkretni. Erkaklar. Mana masalan 2 ta 3 ta ayollar ko'p rulli yursa ham endi ko'p radio eshitmaydi. To'g'rimi? Radioni ko'proq eshitadigan masalan avtoradioni bu targetda мужское население. Мужское население biz masalan avtoradioni ishlatamiz. Har xil o'yinli masalan hozir good zone ketyapti. Anu 40 oylik muddatli to'lovga anu avtorental reklamasi ketyapti. Ya'ni konkretno targetga qarab qilsak bo'ladi. Radio juda muhim. Radioda ham nima qilamiz? Radioda ham shunaqa fishkamiz borki, prямой reklama bo'lsa nima qilamiz hamiz? A сейчас reklama na o'zbekim taronasi. Sen nima qilamiz hammamiz? Chiqib ketib boshqaga olamiz, ha? Prognoz pogody. Kim boshqaga oladi? Novosti show biznesi kim boshqaga oladi? Masalan, to'g'rimi? Yoki popkorn yangiliklari hamma eshitadi. Homiylik. 20 sekundli rolik qo'yamiz. Kuniga 5-6 martadan bomba bo'lib ketadi. Endi savakupnosti hamma narsa. Tushunasizmi? Ham undan yutuvasiz, ham bundan yutuvasiz. Fishkangiz bor, siz boshqachasiz. Ravon margarini boshqacha bo'ladi. Yoki masalan, sizlarni chinni направлениелар boshqacha bo'ladi. Tushunasizlarmi? Oddiy standartni seriya massa bo'lib ketmaydi. Mercedes bo'lib chiqish kerak, men sizga aytdim. Mercedes bo'lib chiqish kerak, ha. Sovg'ani masalan, Xalid aka siz aytganingizdek, sovg'ani oxirida berib qo'yiladi. Qanaqa sovg'a? Mercedes sotib oldi 100 ming dollarga, to'g'rimi? 100 dollarlik brilok podarka qilsa,
yosh boladek xursand bo'lib ketamiz. To'g'rimi? Sakrab ketgilarimiz keladi. 100 dollar, 100 ming to'la bo'lding. 100 dollarlik bir yo'lovchi shunda podarka qilsa, u keyin bo'ladi. Tushunasizmi? Mana radioni ham o'ziga yarasha effekti bor. Metro, masalan, metroga o'ziga bilasizmi qancha odam yuradi kuniga? 350 mingta ofitsialni. 350 mingta ofitsialni nimaga? Eng oddiy, eng qulay va nima desa bo'ladi? Ommabop transport. Ommabop. Yozda salqin, qishda issiq. Ko'chada turmiz didirab avtobuslarni kutgandek, avtobus masalan trolleybus, endi trolleybuslar yo'q-ku, masalan avtobusda marshrutkalarda ko'proq metro bormaydigan joyga boradiganlar boradi. O'zi hamma metro bilan foydalanadi. Hamma. Endi men ofitsialni aytaman, ne ofitsialni qanchaligini bilmayman. Metroda ham juda ham kuchli reklama qilsa bo'ladi. Metroda zo'r target bor. Средний слой bilan nijniy target bilan masalan chinni yoki masalan endi chinni bilan margarin deyapman chunki nepostretsionno bular kelib so'rashganligi uchun men bularga murojaat qilib aytyapman-da. Endi o'quv sentri bu yoqqa bu targetga tushmaydi-da. Shuning uchun bularga qarab gapiryapman. Bu yerda metroni ichida qilish mumkin bo'lgan narsa juda ko'p. Juda ham ko'p. Endi uni qanaqa qilgan yaxshi, unichi mana matematika o'xshab hisoblab chiqish kerak. Uni biz mutaxassislar hisoblab chiqamiz. Kim qatta ko'p inson yuradi, qatta ko'p perexod bo'ladi, qatta ko'proq masalan bozorlar bor, qatta u bor, qatta bu bor. Shunga o'xshaydigan narsa. Tushunasizlarmi? So'ring, qatta gapirmayapmanmi, uyg'otib yubormayapmanmi? Ming bor uzr, sal bitirib oling. Qattiroq. Ha, tez bitiraman. Shunga metroni ham o'zgarasha fishkalari juda ko'p. Metroni fishkalari ko'p. O'sha kassadan tortib, pastga ichkariga kirib kutadigan stansiyagacha. Juda ham. Kafedagi televizorlar keladigan bo'lsa, men indoor reklama deymiz buni. Indoor reklama deyiladi. Indoor degani zakrytiy pomeshcheniye, ya'ni yopiq joylardagi reklama deyiladi. Endi indoor reklama bizda dunyo bo'yicha faqat O'zbekistonda qolgan. Nimaga? Dunyo bo'yicha bu o'sha effektivli narsa emas, ha. Birinchi marketlarga qo'yganda hamma qiziqqan, sizlarda bormi? Voy, reklama ketyapti, reklama ketayotgan ekan deb. Hozir kimdir kirsa, ahamiyat beradiganlar bormi reklamaga? Faqat hali kassada o'chirib turmasanglar, qarab turasizlar. Qanchalik effekt bo'lishi mumkin sotishga undaydigan. Yoki ovqatlanadigan joyda, xorikalarda. Xorikalarda ham ko'proq odamlar o'sha to'ygan. Lekin savakubnosti indoorni ham olsangiz yaxshi. No bizda ko'plar aytadi, televideniye necha pul? 150 million. 15 millionga ani xorika bersam bo'ladi deydi. Keyin o'tirishadi, voy nima ketmayapti? Nimaga mahsulotim sotilmayapti? Kechirasiz dedim, samokat olgansiz dedim. Zizdalot olish kerak Mars egallashga. Boshqacha mumkin emas. Buni biz xohlamadik. Menga emas, boshqaga boring, boshqaga boring. Siz mahsulotingizga bergan mehringizga qarab, mahsulotingiz sizga mehr qaytarib beradi. Deb mamnun qarab, nima 3 yillik narsa qiladigan bo'lsam, o'shanga qarab qaytib keladi u ham. Xorikadagi narsani plus tomoni nimada? Xorikadagi narsani umuman indoor reklama agar ko'p chiqadigan bo'lsa. Masalan, ba'zi bir reklamalar bor, 1 soatda bitta chiqadi. Uni effekti yo'q. Har 5 minutda chiqsin, har 10 minutda chiqsin. Ana bizga ishlasak, shunaqa qilib qo'yishga harakat qilamiz. Almashtirib to'yish, chistota. Asosiy maqsad nima dedim hali sizlarga? Unga qo'yding, bunga qo'yding o'sha mahsulot, bunga qo'yding mahsulot, metroga tushding mahsulot, telefonni ochding o'sha mahsulot, radioni ochding o'sha mahsulot, ko'cha. Ko'cha billboard nimaga chetga o'tdi? Mana masalan, hozirgi kun juda mashhur effektivni bo'lgan narsalar nima? LED monitorlar. To'g'rimi? Mana ko'rvasa, nimaga? Qonun bo'yicha qimirlaydigan reklama, dvishuysa reklamaning effekti ko'proq. Qimirlaydigan effekt. Mana statichni reklama turgan nima? Masalan, bitta chiroyli qiz sizga qarab turibdi. Keyin sizga qarab ko'zini qismdoq qilsa, ko'proq sizda qoladimi? Shunga o'xshaydigan narsa-da bu ham-da. Tushunasizlar? Qimirlaydigan reklamaning effekti ko'p. Ha, i plusi nimada? Plusi identičnost, bir xillik. 10 xil rollik qilish kerak emas. Bitta mijozimizga avtobusga boshqa dizayn, billboardga boshqa, bitta televideniyega boshqa, ikkinchisiga boshqa, unisiga boshqa.
oddiy mijoz uchun bu nima? Oddiy mijoz uchun 7 xil reklama bu. Tushunasizmi? O'zi brend bitta. Brend bitta. Ushashinglar kerak. Qonun qoida bor. Shuning uchun bilmagan hollarim ham chiroyliroq bo'lar ekan deb, hammamni qilib bosib yorish ham noto'g'ri. O'ylab chiqish kerak uni. Qanaqa to'qiganim to'g'riroq bo'ladi, qanaqa qilsam odamlarni esda qolish kerak. Yoki bizda bitta tajribamiz bitta narsa bo'lgan bitta akamizlar endi chiroyli bitta katta bitta brendni boshida birga ishlaganmiz. Endi qancha yurg'izganmiz, hozir aka-uka bo'lib. Shu odam aytganini Navruz degan radio chiqqandi. O'sha paytlar bo'layotgan narsa. Ukam Navruzga qo'ying deganlar. Navruz endi chiqqan, hech kim eshitmaydi. Ya'ni slushtillar ekan. Nima qilasiz deganman. Men rosa eshitaman de Navruzni deganlar. Aka dedim, men bitta diskka musiqa yozaman de, har beshimta reklamangizni yozib beraman dedim. Shuni magnitofonga qo'yasiz, eshitib o'tirasiz dedim. Nima kerak bor radioga berish dedi, pul ketqizib. Ya'ni siz ali ishlab chiqaruvchi bo'lib yoki bir mahsulotni reklamachi reklamasini qilmoqchi bo'lgan inson sifatida shu mahsulotni sotib, savdosi ko'payib foyda ko'raman degan inson sifatida to'g'ri qadam bosishingiz kerak. Sizni mijozingiz ko'rishi, eshitishi mumkin bo'lgan narsalarga murojaat qilishingiz kerak-da. Sizlarga yoqadigan narsaga qilishingiz kerak. Menga bu yoqadi. Men bu serialni ko'raman. Siz kimsiz? Men yo'q, masalan, men futbolni ko'raman. Siz erkak kishisiz, to'g'rimi? Mahsulotingiz nima? Mahsulotim margarin. Qaysi ayol futbol ko'radi? To'g'rimi? Siz o'zingiz uchun reklama berasiz yoki mijoz uchun reklama berasiz? U narsa ham bor. Masalan, LED monitor bor. Endi outdoorga kelganda bizda ikki xil направление bor. Mana billboard. Mana avtobus. Farqi nimada? Optik avtobus. Avtobusimda chiroyli qilib yopishtirish. Farqi nimada? Nima deb o'ylaysizlar? Xo'p, harakatda deganda nimada farqi bo'ladi? Topato, feedback, effekt. Billboard bitta joyda turadimi? Ko'rish mumkin bo'lgan maksimum necha foiz inson bo'lishi mumkin? Aytaylik 10 mingta. 10 mingta. Chunki masalan, butun Toshkentda o'tadigan odamlarning 80% bir xil odamlar, to'g'rimi? 20% faqat boshqa viloyatlardan kelganlar, boshqalar yoki boshqa ishi bilan Toshkentda turadi, boshqa ishi bilan bir o'tib qolish kerak bo'lgan. Asosan 80% odamni Toshkentda qiladigan marshruti bir xil. To'g'rimi? Ishga boramiz, bolalarni maktabga tashlaymiz, qaytib kelamiz. Bozorga boramiz, ota-onani ko'ramiz, shu. Asosiy 3-4 ta bizlarning marshrutimiz bor. Billborddan bo'ladigan effekt hisoblanglar. Endi avtobus. Endi avtobus degani olib yopishtirib yuborish degani emas. Uni ham matematikaga o'xshab hisoblab chiqishimiz kerak. Qatti yuradi, nima qiladi, mijozimizga qatta, targetimizga qatta, qatti ko'proq ko'radi. Ha, qo'yli bozor qilish kerak, chorsuni qilish kerak ekan. Qatti ko'proq turadi. Qaysi kamroq buziladi? Tushunasizmi? Har bitta avtobus ko'rib chiqadi mutaxassislarimiz. Har bitta avtobus ko'rib chiqadi. Avtobusga yopishtirasiz, ertaga paqiti buzilib qolsa. Tushunasizmi? Kerak bo'lsa har oy mutaxassislarimizga kirib, parklarga rasmlarga olib chiqadi. Zapasda ustiga yopishiradigan narsa arakanlarni olib qo'yishadi. Chunki bizani barbirgali insonlarimiz sal qo'li qichiydi, u yoqni yirtib yuboradi, bu yoqni yirtib yuboradi va hokazo. Avtobusdan bo'ladigan effekti feedbacki juda katta. Buni 10 mingta odam ko'rsa, buni 100 mingta odam ko'radi. Faraz qiling, Sergeyevning boshidan voy Yunusobodda 19-chi kvartalga ketadi. I ketyapti. Billboardingizni kimdir ko'tarib olib ketgandek bo'ladi-da. Mana o'shunaqa effekt bo'ladi. Bu ham fishka. Endi uzko napravlenniy. Masalan, reklama agentstvalarining farqi nimada? Masalan, 360-larga qaraganda, masalan, men o'zim maqtamoqchi emasman. Lekin men zo'riman, deyman-ku. Aytadiku, men klub aytaman. Kimdir yomonlasa sizlarni, xursand bo'linglar. Kimdir orqangizdan tuflasa, xursand bo'linglar. Orqangizdan tuflayapti, demak, oldinga ketyapsizlar, deyman. Ты идёшь впереди, если кто-то плюёт тебе в затылок, deymiz. Oldida ketyapsiz. Ularga hali mayda chudalarga ahamiyat berish kerak emas. Ish qilayotgan ishingizdan masalan mamnuniyat bormi, uverenность bormi? Bo'ldi. Qarab ketyapsizlar. Bizlarning asosiy maqsadimiz o'zimizni maqtash, birovni yomonlash emas. Masalan, bu nimaga bu narsani gapirishni boshladim? Chunki hali qonun qoida. Hali yana qonun qoidaga keladigan bo'lsak, qonun qoidaga juda ham o'sha konsepsiyalarga juda ham katta ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bunga sizning savolingizga yana davom ettiradigan ko'p narsa bor. Mayda chuda
kerak bo'lsa qaysidir mostni bir nechta stolbasini olib light box olsamiz. Kerak bo'lsa qaysidir zapravkalarni o'rganib chiqib, qatti ko'proq qanaqadir bizga kerak bo'lgan mashinalar o'tadi deb o'shaqa narsa olsamiz. Tushunasizmi? Bu mutaxassis qilish kerak deganim shu. Men bolalarga aytdim, menga ertaga chaqirib, mana sizga 20 ming dollar oyiga margarin chiqasin desanglar, og'zimni ochib turaman deyman. Chunki men margarin chiqarishni bilmayman. Men margarinni sotishni bilaman. Men margarinni tanitishni bilaman. Lekin sota olmayman. Shuning uchun har bir inson o'zining ishini qilish kerak. O'zini biladigan mutaxassis buga ishini zo'r qilib qoyillatib qo'yish kerak va masalan bo'lishga qo'rqish kerak emas. Masalan men aytaman, insonlar ko'p ishlab chiqaruvchilar yoki reklama beruvchilar qarshisidagi insondan 10 million ekonom qilishni o'ylaydi. Men aytaman, sizlar bizdan 10 million ekonom qilishni o'ylamanglar. Sizlar biz orqali 100 million foyda ko'rishinglarni o'ylaydi. O'shanga ko'proq urg'u beringlar deyman. Mana katta bitta kompaniya, qurilish kompaniyasi, Murod Buildings emas, Murod Buildings bilan biz ishlaymiz, reklamalarni ancha qilamiz. Ular juda marketing yo'nalishida juda kuchli. Qaysiligini aytmayman, hozir 50 tadan ortiq. Sotmoqchi bo'lgan narsa kvartira. Sotmoqchi bo'lgan narsa juda hali har kuni chiqib sotib oladigan narsa emas, insonlar hammasi ham emas. Inson hayotida nechta kvartira olishi mumkin? Bitta oladi asosan, to'g'rimi? O'ylab. To'g'rimi? Har kuni har hafta olmaymiz-ku kvartirani, to'g'rimi? Hali xuddi hali aytgan gap, maqsad Mars egallash. Reklamachi. Ya, bir in-house ishlaymiz dedi. In-house degani nima? Kompaniyaga bitta yosh qizchani olib qo'ygan, borib televideniyega reklama berib keladi, borib radioga reklama berib keladi. Bo'ldi. Ishmi bu? Bu noto'g'ri. Bular bilishmayaptiki, mana hozir bilsam, mana shuncha narsa qilishdi. Kulgili narsalar qilishdi. Ha, yaxshi, omadligini bersin. Bilsam, kecha telefon qilishyapti. O'shalar telefon qilishyapti. Yangi konsepsiya qilishimiz kerak, video roliklarni olaylik, boshqa qilaylik deb. Bizaga. Ha, desa, endi sotilmayapti. Sotilmaydi-da. Asosiy uyni oladiganlar kim edi? Asosiy uyni oladiganlar. Puli borlar. Bir qiziqib, ikkinchi uy olib qo'yinglar degan. Keyin hali puli borlar, 3-4 ta bolasi bor, bitta o'g'lini, ikkinchi o'g'lini chiqazib yuboradiganlar. Keyin ikkinchi xotini, uchinchi xotini borlar. Bo'l, 80% di bular. Hozir 20% inson qoldi. Haqiqatan yashayman deb oladiganlar. Yashashga oladiganlar. Shuning uchun qadamni to'g'ri bosishimiz kerak. Qadamni mutaxassisga murojaat qilib boshimiz kerak bo'ladi. Mana masalan, mutaxassis deganda nima? Men bitta hikoya aytib beraman sizlarga. Menga ham aytganimdek ko'p o'qishlarga boramiz. Masalan, rusko-turetskiy urush bo'lgan. Bilasizlar, rusko-turetskiy voynilar bo'lgan. Masalan, Krebs Izmail bo'lgan. Krebs Izmail turklarni qalasi bo'lgan. Tarixda yagona mana единственный случай dedi. Yagona bir bo'ladigan narsa bu qalani himoya qilayotgan insonlar bilan qalani olmoqchi bo'lgan insonlarni soni bir xil bo'lgan. Tarixda hech qachon bo'lmagan unaqa. Tarixda doim bosib kelganlarning soni bir necha barobar ko'proq bo'ladi, to'g'rimi? Nima bo'lgan? Qalaga yaqinlasha olmagan. Qalaga hech nima qila olmagan. Hali o'sha payt Suvorov bo'lgan, bilasizlar. Aytganki qarasaki razlat oylab hech nima bo'lmayapti, ichkivozlik, hali bekorchilikdan nima boshlanadi, ya'ni qo'shinda armiyada ketdi razlat, ya'ni hamma miyasi ketdi, hali hamma narsaga ayniydi, ammo asosiy maqsadiga yeta olmaganda nima qildi bu inson? Bu inson hammani yig'di, o'sha Izmailni to'g'risiga xuddi Izmailga o'xshaydigan oldi qanaqa bo'lsa xuddi shunaqa narsa oldi tomonini qurdirdi. Va butun askari har kuni treningovka qildi. Har kuni treningovka qildi. Birinchi kun yiqilib tushganlar, bir oydan keyin o'sha joyi sakrab o'tib ketadigan bo'lib qoldi. 2 oydan keyin uchib chiqadigan bo'ldi. 4 oydan keyin u ag'anab bu chiqolmaymiz deydiganlar bitta qo'lni o'zi chiqib ketadigan bo'ldi. Nimaga? Chunki treningovka. Treningovka. Men o'g'limga aytaman, Messi bunaqa gol urishdan oldin bunaqa tepishi bir hayotida 100 million marta tepgandir-da.
Masalan, любой narsani, qopni tepayotganimizda, otayotganimizda birinchi marta qiyin. 10-chi marta qanaqa, 100-chi marta qanaqa? To'g'rimi? Shunga ikkita katta effekt olgan bet. Qanaqa effekt? Birinchi effekt psixologik nuqtai nazardan sindirgan turklar. Chunki turklar kecha kulib turgan turklar qarabdiki, xuddi o'ziga o'xshaydigan joyda sakrab chiqib ketdi. To'g'ri, etda masalan kimdir otmayapti udi, kimdir urmayapti udi, kimdir haydamayapti udi. No sam fakt uchib chiqib ketadigan bo'ldi. Va podxod nimada bo'lgan? Mana motivatsiya to'g'risida men aytaman, podxod yig'gandek bir kun generallarni aytgan. Ertaga bosamiz. Ertaga qalani bosamiz degan. 3-chi kun kimdir marodyorstva qilayotganini ko'rsam, o'zim xichim bilan urib chiqaman degan. Gapni eshitasizlarmi nimadan iborat? Agar olsak, agar ola olsak, agar o'ta olsak degan narsa-yu. Faras qiling, o't bo'lishdi. Bo'l, oboldik deyapti miyasida. Oboldik. 3-chi kun, demak, 1-chi, 2-chi kun hamma yig'adigan narsalarni yig'ib olinglar. 3-chi kun ko'rsam, hammani o'zim kaltaylayman degan. Nima bo'ldi? Olindi. O'rislarni masalan o'sha payt yarim askari qolib ketgan o'sha yerda, ammo qalani olishgan. Bu motivatsiya. Oldiga qo'yadigan maqsad. Shu maqsadni motivatsiyani to'g'ri qo'ya olishingiz kerak. Masalan, ishchi egalari, top menejer sizlar, sizlarga juda ko'p narsa anaqa bog'liq. Masalan, masalan, bir-biriga menejmentda sandwich degan narsa bor. Masalan, birinchi maqtab qo'yasiz. Keyin, "Sen mamna qilding, mamnaqa qilding de, lekin mana shu yerda parod qilib qo'yding." Keyin sekin yana suvga borasiz. Lekin o'zing zo'r bo'lasan sen. Zo'r chiqib ketasan bu joyni to'g'rilab olasan deb. Tushunasizmi? O'rganib chiqishingiz kerak, odamlar mana sistema upravleniya. Masalan, ishchilar bilan, komanda bilan qanaqa ishlaysiz. Lekin sizlarda miyangizda qanaqa nastroy bo'lsa, komandada ham xuddi shunaqa nastroy bo'ladi. Natija siz kutgan narsadagi bo'ladi. Endi hali instrumentlarni aytib o'tganimdagi asosiy instrumentlar shu, lekin bizda katta farq qiladigan narsamiz eventlar degan narsa ham bor. Event degani har xil meroприятиялар qilish. O'yin, yutuq, aytganimdagi kerak bo'lsa borib turib butun detdomlarga bir narsalar bir organizatsiya qilib tarqatib chiqiladi. Kerak bo'lsa hali maktablarga borib turib potensialni klient bo'lgan uchun ular bilan gaplashib chiqiladi. Narsalar tarqatib kelinadi. Ya'ni unga o'xshaydigan narsalar bor. Olding, shunda borib televideniyaga qo'yding emas. Har bitta mahsulotni o'ziga yarasha plus minuslarini, fishkalarini o'rganib chiqqan holda harakat qilish kerak bo'ladi. U uchun nima qilish kerak? Voy yashang. Yana nima savolingiz bor? Avrashay specialist. Mayli, konkretno misollar bo'yicha savol bering deganingizga, bizda mana Eco Comfort shkorxonasi vakiliman. Masha ortopedistik podushkalar ishlab chiqaramiz biz o'sha. Bizning targetimiz ko'proq xaridorlarimiz o'sha ko'proq sidyachi robota bilan shug'ullanuvchilarda endi. Yoki bo'lmasa dalnoboyshiklar. Ularga biz reklama qilsak, ular masalan serial ko'rmaydi, misol uchun. Yoki bo'lmasa qandaydir televizorda kam ko'radi yoki bo'lmasa ko'proq yo'lda bo'ladi, ko'proq ofisda bo'ladi. O'shlarga o'sha misol tariqasida qanday qilib yetkazish mumkin? Eka podushka deganingiz bu sidyenga hozir o'xshaydigan, men hali qo'yadigan narsangiz. Endi qarang. Siz bitta narsani hisoblab chiqqanmisiz? Toshkentda nechta mashina bor? Albatta, endi kuniga o'zgaradi. O'zbekistonda nechta mashina bor? Sizning potensial xaridoringiz bo'ladigan odam nechta bilasiz? Dalnoboyshiklarni hammasini hisoblamang. Bu har bitta inson uchun kerak narsa deb ko'rsatib berishingiz kerak. O'zini hurmat qiladigan shofer, ofisni robotnik bo'ladimi? Taksist bo'ladimi? Yoki katta yuk tashiydigan mashinani voditeli bo'ladimi? Inson tashiydigan mashina voditeli bo'ladimi? Bu narsa kerakligini ko'rsatishingiz kerak. Bu narsani kerakligini ko'rsatish nima? Sizning fishkangiz nimadan iborat? Sog'liqqa bo'lgan pluslari. Tushunasizmi? Sog'liqqa bo'lgan pluslarni konsepsiyani ishlab chiqazganda qilish kerak bo'ladi. Hamma narsa fishka. Fishka. Mana sizniki fishkangiz bor, sog'liq. Mana masalan, oramizda hamma
Ko'p mashina haydaydiganlar bu narsa foyda bo'lar ekan. To'g'rimi? Masalan, ko'p haydab chiqsak, mashinada bel og'riydimda tushgandek keyin qilimda sal belni tortib olamiz. Sal ushab qoladi, shamollab qoladi, boshqa bo'ladi. Buni pluslari ko'p. Juda ko'p. Fishka. Qanaqadir nyuansni topishimiz kerak-da va siz o'zingizni targetsingizni slishkom nima desa bo'ladi? Kichkinalashtirib qo'ymang. Sizni targetingiz har bitta mashinasi bor inson. Har bitta premium klassam, medium klassam, premium klassi ham beli og'riydi, okay? Boylarni ham beli og'rir ekan, okay? Ularniki ko'proq og'rir ekan. Ani ko'p bo'lgan sari ani torarar ekan-da, shu keyin og'ruvar ekan beli. Tushunasizmi? Chiqish qiyin bo'lib. Shuning uchun masalan murojaat qiladigan, agar bir yurg'izishimizga kerak bo'ladigan bir xulosaga keladigan bo'lsangiz, bajonidil murojaat qilishingiz mumkin yoki boshqa mutaxassislarga murojaat qilishingiz mumkin. Oldin konsepsiyani qilib chiqishingiz kerak. Prosta mana masalan, mana shu men padushka o'tirdim, maza qilding bo'lmaydi. Konsepsiya, muammo. Muammoni aytdim-ku, muammoni yechimi, muammoni yechimidan keyin holat. Shu. Savolingizga javob bera oldim degan umiddaman. Rahmat. Assalomu alaykum. Muhammadali aka, misolchi mana shuncha kompaniyalar bor, sohalar bor. Xo'p, o'sha reklamani hammasi ham muvaffaqiyatli chiqavermaydi. Bu tabiiy holat. Sizning faoliyatingiz ham xuddi shunaqa bo'lgan. Sizni faoliyat davomingizdagi tarixingizdagi muvaffaqiyat qozona olmagan proyektlaringiz yoki xatolaringiz haqida ham gapirib o'tsangiz. Misol uchun kutilgan nima edi? Qanaqa bo'ldi? Yoki mana bu yerda hammamda xato qilganimiz uchun mana bunaqa bo'ldi. Va xuddi shunga o'xshagan boshqa qanaqa misol uchun, mana bu rolik ko'rdinglar, nima uchun bu muvaffaqiyat olib kelmadi? Nima uchun buni odamlar qabul qilmadi? Bu yerda mentalitet aytganingizda inobatga olib yoki mavsum, shunga o'xshagan xatolar bo'lmadi. Bu eng minuslar bo'lsa va plyuslar. Manbada mana eng yaxshi keyslar bo'ldi, buni mana bunaqa bo'ldi va yoki boshqa tashkilotlarda qilingan rol yaxshi qabul qilindi. Misol uchun minus keyslar. Bu birinchi savolim. Keyingisi, mana siz marketologsiz. Bu birinchi savol. Ha. Konkret keyslarni so'rayapman. Hop, ikkinchisi marketolog bor, klientolog bor. Farqi nima? Xo'p, endi birinchi savolingizdan boshlaymiz. Albattaki BI parvardigor deymiz, bunda tug'ilib aqlli bo'lib qolmaganmiz yoki ko'p narsaga ega bo'lib qolmaganmiz. Oram qadam bosganimizda albattaki qattadir sarbiy keyslar ham bo'lgan. Sarbiy keyslar nimaga bo'lgan? Sarbiy keys bizani tajribamiz ko'p bo'lmagan ligi uchun sarbiy keyslarimiz bo'lgan. Bu rostini aytsam-chi, bilasizmi? Yaqin bir necha yillik ichida bu narsa bir narsa bo'lgan deya olmayman. Sababi biza endi bir katta bir reklama agentligi sifatida qadam bosayotganimizda, masalan, kirishgan narsamiz bo'lgan. Endi mana eng asosiy farq qiladigan narsam nimadan iborat bo'lgan? Mana masalan, hali aytdim, uzka napravlenniy agentstvolar bor-ku, masalan, faqat televideniye deydi. Mana masalan, media buyerlar bor, hamma narsa tufta, faqat televideniyega bersangiz zo'r bo'ladi, qolganiga berma deydi. Yoki faqat outdoor shiklar bor, billboardga bergin deydi. Yoki yana boshqa deydi. Ularning asosiy maqsadi nima, bilasizmi? Ularning asosiy maqsadi nima? Yashing. Sizga shu billboardda effekt beradi emas, 15 ta bo'sh joyi bor, sizga shuni sotish. Media buyer asosiy maqsadi nima? Minut sotib olgan, minut sotish. Effekt beradimi? Mana reklamni blok, mana Mamedda mana reytingi baland programma, mashinga qo'yinglar, beringlar, zo'r bo'ladi deydi. Tushunasizmi? Mani boshidan men shunaqa bir yo'nalish qilganmanki, biz kalichistvaga ishlamaymiz. Hozir ham shu. Biz har bitta yo'nalishda, mana masalan, bizning yo'nalishimizda biz 50 ta klient yig'maymiz. Mana maksimum kuchimizda 8 ta klient ketadi bir oyda. 8 ta klient deganda biz OTA doya olib boramiz. Biz hamma narsani o'rganib chiqamiz, hisoblab chiqamiz-da va kirishganda har oy biz feedback
qilgan ishdan effekt hisoblaymiz. Klient bilan ko'rishamiz, o'tiramiz, effektini hisoblaymiz. Xo'p, nimaga yetishdik? Xo'p, nima bizga foyda berdi? Xo'p, nimadan bu narsa foyda berdi? Xo'p, Mamedda nimaga foyda bermadi? Savolingizga. Birinchi oyda nimaga foyda bermadi? O'rganib chiqiladi. Xo'p, mashina o'zgartirishimiz kerak, ko'proq urug'ini bunga berishimiz kerak. Buni boshqacha patod qilishimiz kerak. Tushunasizmi? Hozir professionallik podxod ko'proq bo'lgan. Ya'ni masalan, men hozir maqtanish emas, muvaffaqiyatli keyslarimni ko'proq gapirishim mumkin. Muvaffaqiyatsiz bo'lgan keyslarimizni ko'p sababi klient o'ziga bo'lgan. Nimaga? Mahsulot yaxshi tarqalmagan. Bir. Ikkinchidan 3 oylik etapni boshlaganimizda 1-chi oydan keyin bu hissani o'zi biladigan bo'lib qolgan. Hali aytgandek, qo'shnisini, hali erini, jiyanini kimdir chiqib qolgan. Okey, qo'ysangizchi, hali qo'pol qilib aytganda biz hali yulduzi bor, Michelin'i bor restoranimizda-da, biz bunda chiroyli bitta ovqat qilib berdik-da, desak ko'chada gummachi keldi-da, okey, necha pulga qildirmas buni-da. Qo'lda bor anu retsept. 10 so'mga deydi. E, men 5 so'mga qilib beraman deydi. Qama deydi. Ha, bo'ldi, qo'yaveray. Hali odam endi men buni to'xtatib turamiz, hozir mana bunaqa qilamiz. Nima? Итог ketdi minus. Ketdi. U odam prosta gummachi. O'yladiki, men retseptdan buni ottirib, buncha yog' qo'shsam, buncha guruch qo'shsam, buncha sabzi qo'shsam, zo'r osh bo'lar ekan deydi. Unaqa emas. Ssenariy, oddiy ssenariy. Steven Spielberg bitta ssenariy necha pulga oladi? 10 millionga. To'g'rimi? Masalan, Boltaboy Teshaboyevga bersangiz, 1000 dollarga oladi. Bitta ssenariy, bir xil. Nimaga? Xuddi o'sha narsa, yo'q narsa yo'q. Endi Boltaboyga qanaqa chiqadi? Spielbergga qanaqa chiqadi? Tushunasizmi? Shu narsa ham juda muhim. Shuning uchun bizani pozitiv effekt bo'lmagan keyslarimizni 90% da ya'ni uni to'g'rilamaganimizni 90% da 100% lik sababchisi faqat klient reklama beruvchi. Chunki bizaga to'g'rilashga imkoniyat bermagan. Chunki qisqa vaqt reklama qilingan, to'xtatilgan, yoki biz reklama qilganimizda lekin bu o'zidan qilish kerak bo'lgan narsani qilmagan. Masalan, masalan marketingda reklama marketing bizaniki, trade marketing degan narsa bor. Trade marketing degan narsa nima degan? Mahsulotingizni odamlar sotib olish mumkin bo'lgan joyda xatti-harakatingiz. Mana masalan, bo'llarni akamga men shuncha reklama berdim deb oyog'ingizni stolga qo'yib olib, sigarani chakib yotsangiz, hamma yugurib kelmaydi oddiy mijoz. Nimaga? Chunki sotayotgan narsangiz oddiy margarin. U margarin olaman desa 70 xil margarini bor. Nimaga sizikini olish kerak? Xo'p, reklama men chiqdi. Mahsulotni suvda bo'ladigan joyga trade marketing qattiq urg'u berishingiz kerak. Nima? Je bo'lmaganda bitta pouch o'qosib qo'y. Je bo'lmaganda bitta light box qo'yib qo'y. Je bo'lmaganda masalan neyromarketingda kelib turib pulni berib, ani suv, hali merchandise'larni yuborib yuborib, o'sha do'konni egasiga iltimos, mashaq qimdan terib qo'y, odam kelganda shunda ko'ziga tushsin. Mana mashina narsalar ham muhimda. Mashina narsalar ko'plari qilinmagan. Berib qo'yilganda bo'ldi, o'zi ketaveradi. Ha, o'zi shunaqa bo'lar ekan, bu shunaqa bo'lar ekan. Endi muvaffaqiyatli keyslarimizga ko'proq deganim, masalan, hozir mana 5-6 ta rolikka yetib boraman degan umiddaman. Ko'rsataman, o'zingiz baho berasizlar-da, mana aytasizlar, ha, buni ko'rganman. Ha, buni yoki ko'rmaganman deb. Shuning uchun bu birinchi savolingiz. Endi marketolog bilan klientolog degan savolingiz bor, mutaxassisga berasiz, men reklamachiman men. Ha, men marketolog emasman-da, endi reklamni marketingga keladigan bo'lsak, reklamni marketing boshqa narsa. Bu marketingga bir yo'nalish. Masalan, klient orientirovanность degan narsa bor. Klient orientirovanность degan narsa sizning mijozingizni xohishini o'rganib chiqing degan narsa. Masalan-da, klientolog xohishi mijozni, masalan, mana shu margarinim deydi. Yana margarin miyam kelyapti endi, yana noto'g'ri tushunmanglar, jalb qilib ertaga kelish kerak deb, lekin kelishingiz kerak bo'ladi, balki mutaxassis yoniga. Endi aytmoqchi bo'lganim, klientolog masalan, bu qarshi narsa emas. Klientolog bu qarshi narsa emas. Bu ham bir marketingga, bir marketologga bilan o'sha bitta yo'nalishdagi odam. U lekin klientni xohishini o'rganib chiqadigan narsa. Marketolog umuman bozorni o'rganib chiqadigan inson. Bozorni, masalan, marketolog bozorni o'rganib o'tgan yil, undan oldingi yil qanaqa savdolar bo'lgan, masalan, prognozi bor, qancha inson bor, qancha inson bu mahsulotni bir yilda общий, mana shu oxirgi 5 yil ichida yiliga qancha sotilardi, potrebnost qancha?
Shunga o'xshaydigan narsalarni qiladigan inson. Shunga marketolog bilan o'sha klientologga mana o'sha bilishim bo'yicha mana sohamga yaqin bo'lgan ma'noda tushuntirib berdim sizga. Assalomu alaykum. Muhammad aka, bir nimani so'ramoqchi edim. Misol siz hozir obshi bir xalq bo'y nimalarga, ommaga bo'lgan jarayonlarda aytyapsiz, muayyan bir sohaga qaratilgan. Misol deylik, bir uskunalar ishlab chiqaradi, ili sotadi, olib kelib sotadi deylik, shu sohada, misol qurilish sohasidan oladigan bo'lsak, qanaqa bir etaplar bo'yicha ishlanadi, ili bir qanday tartibi bor? Shuni agar bir batafsilroq tushuntirib berasiz. Mana qarang, hozir savolingizchi, mana bunaqa narsa bu bir ozgina hali tushunarsiz bo'ldi-da. Hozir sizni savolingizdan men ikki xil narsa tushundim. Shuning uchun yana bitta qaytarib bersangiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, misol muayyan bir soha egalariga bo'lgan reklama bor. Misol quruvchilar. Quruvchilar. Qurilish kompaniyalari egalari, ili bir qurilish bilan shug'lanadigan odamlar. Xo'p. Ularga bir uskuna, bir misol deylik, bir misol abarozuni olib kelib beryapsiz, sotmoqchisiz yoki o'shalar bilan qanday ishlanadi? Ular misol abishni odamlarga o'xshab, misol televizordan yoki boshqadan qilmaydi. To'g'ri, aha, endi tushundim. Endi tushundim. Va buni etaplari qanday? Misol. Ha, buni tushundim. Endi ishlardan tushundim. Ali quruvchilar deylu, yoki qaysidir ishlab chiqaruvchiga siz endiga ega bo'ldik degan. Juda ham. Nimaga? YouTube shunda bo'lganki, bularni sohasida masalan, shpaklyovka bo'ladimi, pivaklik bo'ladimi, katta reklama, bunaqa massiv, konseptualni bir podxod, proxod qilgan inson yoki kompaniya bo'lmagan. Shuning uchun bularniki hali vistrelivats qilgan. Endi yaxshiroq qo'ysa yaxshi bo'lardi-da. Mam anaqadan chiqyapti-da, men mikrofonda o'qib turaman-da, endi. Xo'p, keyingi masalan qo'ymoqchi bo'lgan narsamiz, kelinglar mana yana yumorga emotsiya keladigan bo'lsak, Osiyo batareya degan brend bo'lgan, bu ham qurilish mollar. Eshitgandirsizlar, ular tom qoplamalari chiqqan. Поставьте шифер том. Есть. Tom qoplamalari chiqqanida asosiy maqsad nima edi? Ko'rsatish kerak bo'lgan narsa qalinligi. Ovoz o'tmasligi, qalinligi. Fishkamza nima bo'lgan? Shunaqa zo'r narsaki sinvurmaydi u. Xola, sen osh qil tomga chiqib olib degan pasilni o'ylab chiqazganmiz. Shuning uchun qilgan ishimizda bir oy, bir yarim oyda anchimcha effekt qilganmiz. Ya'ni Osiyo batareyani 3ta mahsulotini yurg'izganmiz biz. Endi Osiyo batareya degan nom bor, lekin batareya ishlab chiqarishmasdi ular. Bilmayman, o'sha hali zelenni chayi bir turidan bo'lganda Osiyo batareyaga urg'u qilmaganmiz, mahsulotlarga urg'u qilganmiz. Tom qoplamalari, dekorativ panel bo'lgan, suv o'tkazmaydigan trubalar bo'lgan, lekin ko'proq effekt mana shu narsadan bo'lgan. Ставите. Всё, ставьте шифер. Qochib ketdi, qochib ketdi. Madujon, ehtiyot bo'l. Ha. Oy. Ha. Voy gal, voy. Shapkani qaranglar, shapkani. Kibrlarim yap-yangi edi-ya. Ey Qobil aka, har yil ustomingizni ta'mirlaysiz. Ana butun mahalla Osiyo batareya tom qoplamalarini o'rnatgan. Bitta siz qoldingiz. Yo'q, Markaziy Osiyoda yangilik bo'lgan Osiyo batareya tom qoplamalarini o'rnatib, muammodan qutulib, muammoning yechilishi. Bundan keyin tomingizda menga tosh bermaysizmi? Tomingiz qilt etmaydi. Ha. Muammoni yechilgandan keyin vaziyat. Tomda osh berib o'tirish, osh yeb o'tirish. Tom qoplamalari ishonchingiz garovi. Ya'ni bu ham emotsiya bo'lgan. Keyingi etap, masalan, OMAF. Давайте OMAF начнём. Энди OMAF, сейчас секундочку, мен түшүнтүрүп берейин. OMAF-дачы культура потребления деген нәрсе болган, а? Хаммабыз адик, масалан, духи деймиз, а, косметика деймиз, а, хамма чет элден алып келген
olib keladigan narsani ishlatishga o'rgangan, to'g'rimi? Biz o'zimizda mesni qanaqa bo'lishi mumkin degan savol chiqadi. Albatta, bu mesni emas. Masalan, Dubaydan ichi keladi, Xitoydan usti keladi, bu yerda faqat quyiladi. Ammo shu narsani brend qilib chiqazilgan. Omaf deb chiqazilgan va bu yerda ishimizni boshidan mashhur inson yulduzga murojaat qilishga qaror qildik. Nimaga? Chunki bu mahsulotni tavsiya qila oladigan inson bo'lish kerak shu payt. Bu narsaga juda to'g'ri keladigan Rayhon bo'ldi. Chunki Rayhonni ko'rgan qizlar biladi, o'ziga mana shu narsa yaxshi ekan, ishlatar ekan, olinar ekan deb haqiqatan 6 oylik, 5 6 oy qildiga bu loyihani 6 oy qildik. Mana shu noldan mana shunaqa suvda bo'ldi. Shunaqa suvda bo'ldiki, hech bir yil bo'ldi reklama qilib berishmayapti boshqada. Shundoq ham yaxshi sotib olamiz deyishdi. Shuning uchun maqsad teaser bilan kirganman hali savolga. Teaser degani yana bir bor qaytaraman. Teaser plus tomoni nima? O'sha yaks bo'lgan, esingizda bo'lsa bizda SimSim Откройся deb SimSim degan sokimizda bo'lgan OMAF sizga munosib. Bu kirilgan, keyin ochilgandan keyin bu juda effektivli narsa bo'lgan. Endi bu yerda mana qali Oriflame yoki mashinga o'xshaydigan bir podxod qilganmizda, odam ko'rgandan keyin mahsulotga yarasha bir o'ziga bir nima desa bo'ladi, hali ravo ko'radigan bu zo'r narsaligini ko'rsatishga harakat qilganmiz. Qisqa, ko'p narsa kerak emas. Ko'p narsa kerak emas bu yerda, OMAF sizga munosib. Mana masalan, повторный idiotda sizga munosib. Bo'ldi, qisqa londa. Shu rolikni biz bemalol, masalan, shunaqa sifatli narsa chiqqan, bemalol chet elda ham boshqa tilga o'g'ir berganmiz. Arab tiliga ham o'g'ir berganmiz, ingliz tiliga, xitoy tiliga o'g'ir berganmiz. Bemalol aylantirishgan, chunki bilishni zarubiyje Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonni bilishadi bu aktyorlarni. Bu shundoq ham ruscha keturgani zo'r bo'lgan. Bu yoqqa ham mahsulot sotishni boshlashgan. Shu rolik ko'zidan juda unumli foydalangan. Endi давайте вот Melek. Melek shop. Aha. Endi Melekka keladigan bo'lsak, Melekka biz birinchi etapi Uznavoyimiz brendiga urganmiz. Uznavoyimiz brendida biz 100 ga murojaat qilmaganmiz. Nimaga? Mahsulotni o'zini ommabop tovar narodnoy upotrebleniya deb bekor etmayman. O'zini brendi, nomini tanitib olganmiz. Asosiy maqsadimiz Melekni tanitib olish edi. Ikkinchi etapda biz 100 laga murojaat qilganmiz. Bu yerda ham emotsiya, komediya. Ali anaqani vi shaxlo stavitida? Shas. Ha, shaxlo. Hali anaqadigi nima edi? Bravo mi? Nima? Ha, shaxloni taniydi-ku hamma? Voy, shu ovozi. Shoshmay, yaxshi boring mana. Kechirasiz. Melek bormi? Bor. Melek har doim bor. Shoshmay, yaxshi boring mana. Kechirasiz. Melek bormi? Bor. Melek har doim bor. Zo'ri zo'ri bu Melek. Ya'ni asosiy pasl nima bo'lgan tushundinglar? Asosiy pasl malako, sut, qatuv bo'lib yurgan. Endi hozir podvyaska bo'lgan Halima bilan birga bo'lgan rolikimizga hozir uni ham qo'yib beramiz. Oldi uni qo'yishim kerak edi o'zi aslida. O'shanda bilasizlar, ya'ni bu Melek brendini yana qanaqa pasl qilganmiz? Ham mahsulotni iste'mol qilsanglar zo'r bo'lasizlar. Mahsulot orqali ham boyib ketasizlar degan pasil bo'lganda, ya'ni har tomonlama plus katta bo'lgan buni. Biz bosh anaqani boshidan qo'ya olamizmi buni? Ovozini bir-biriga yaqin qilib, mashina shu olib tashlaymiz. Yoqmasin. Mashina o'zidan ketadi ovoz. Televizor mana. Ovoz. Melek shoshmay, yaxshi boring mana. Kechirasiz. Melek bormi? Bor. Melek har doim bor. Zo'ri zo'ri bu Melek. Endi Sariyoni reklamasini olib berganmiz. Hali Sariyo chiqarishmaydi o'zligida, ya'ni shunchalik biz qilib bergan ishimizga yoqdiki, ularga plani bor, endi oborudniya keldi. Xo'sh, shuning uchun 1-2 oyga biz sal peririf qildik. Oborudniyani nalatkalarini qilib bo'lishgandan keyin bu narsani davom ettirishni boshlaymiz. Endi o'zi ko'rsatishim kerak bo'lgan narsa birinchisi mamaydi.
Ya'ni Halimani olganimizani sababi nimaga? Halimani o'zini Halima degan ashulasi bor-ku, hamma taniydigan. Ana o'shani fishka qilib olganmizdi. Shu ashulani Melek Melek bu Melek deb aytadigan qilganmiz. Mana shuni yoqoringmi? Uning zo'ri zo'ri Melek. Meni tanlovi Melek. Tezda xamirlar oshar. Taomlar shirin pishar. Xalam tursammi? Tez-tez xormaysanmi xamir? Uning zo'ri zo'ri Melek. Ya'ni bitta hali yumur nimadan bo'lgan? Ham o'zini yaxshi ko'radi, ashula aytadi, ashulaga, udar ashulaga bo'lgan. Udar mahsulotni brendni nomiga bo'lgan va yuziga bo'lgan. Endi keyingi etapimizda masalan Yekkarpit degan brend bo'lgan gilamchilar, bilasizlar. Samarqandning eng mashhur 3 ta brendini biz men o'zim bilaman. Musak, Urgaz, Yekkarpit masalan. Urgaz bilan Yekkarpit bilan ishlaganmiz. Yekki asosiy maqsadimiz nima bo'lgan? Yekda mana muammosi nima bo'lgan? Ishlab chiqaruvchi sifatida. U ko'proq tashqi bozorga ishlashga o'rgangan. Bu mahsulotni bizaga egasi murojaat qilishidan keyin biz bilganmizki, 7 yildan beri shu brend bor ekan. Ammo tashqi bozorga asosan mo'ljallangandi. Lekin mana mana shu yerda minus tomon nimada? Har birta ishlab chiqaruvchi yoki O'zbekistonda bir faoliyat yurituvchilarga aytamiz bu narsani, doim til, ya'ni orqa tomon plan B bo'lish kerak. Ichki bozor ham doim tayyor bo'lib turish kerak mahsulotingizni sotib olishga, mahsulotingizni iste'mol qilishga. Tashqi bozorga mo'ljallangan bo'lib, paq etib krizis boshlandi. Paq etib tashqi bozorda muammolar boshlandi. Nima qildi bular? Juda katta miqdordagi mahsulot bor, katta kredit bor va boshqa bor. Ichki bozorga murojaat qilishga majbur bo'lishdi. Endi xarasho, ichki bozorga o'tganimizdan keyin bizga ko'rsatishimiz kerak bo'lgan narsa nima? Samarqand. Samarqandda masalan Registon. Registonni butun shu gullari, naqshlari bizga bular ishlab chiqaradigan mahsulot, ya'ni gilamlarga juda qo'shilib ketadigan qilib ko'rsatganmizki, ya'ni ko'rgan odamda hali patriotizm deydi-ku, patriotizm degan narsa bo'lib, hali bir vazdushniy bir tuyg'ular paydo bo'ladigan narsaga urganmizdi. 2 kun Registonda syomka qilganmiz, ya'ni katta ruxsatlar olib, juda katta proyekt bo'lgan. Yek. Cho, na 3-4. Mo'jiza ko'r dunyo. Go'yo butun olam poyingizda. Har bir qadam Yulduz Rajabova. Ko'r tarix bilan bog'laydi. Tepa tomoni. Olis o'tmishning yorqin ranglari siz bilan. Naqshinkor, jilvakor, poyingizda san'at va tarix. Yek Karpit gilamlari haqiqatga aylangan. Registonga ham gilam solib qo'yganmiz oxirida. Bu ham juda yaxshi keys bo'lgan. Buni ko'r. Buni haqiqiy vastochni oriental stil bo'lgan. Shuning uchun buni ham katta effektini olganmiz. Endi asosiy ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim shundan iborat bo'lgan. Menimcha vaqtimizda ham agar savollar bo'ladigan bo'lsa, yana ozgina qopti. Ya'ni har birta keysni ko'rganingizdagi o'rganib chiqib qilingan keys. Shunda oldi miyaga keldi, qo'yib yubordimasiz. O'rganib chiqib, uni konechni potrebitel kim, mijozi kim, kim sotib oladi, uni qanaqa jalb qila olamiz, kimni ishlatamiz. Katta komanda, katta miya ishlatiladi. Bu narsani ko'plar tushunmaydi. Reklama ham o'ziga yarasha san'at deganim shu. Hamma narsani o'rganib chiqib keyin qadam borishni boshlash kerak-da. Hamma narsani oluvchi, iste'molchi, xohishchi, hamma narsa ertaga qanaqa sotaman, kimga sotaman, hamma narsasi bir-biriga bog'liq. O'rganib chiqish kerak bo'ladi. Ba'zi bir yana savollar bo'lsa, savollarga javob berardim. Bu qanaqalar bo'yicha savolingizlar bormi keyslarimiz bo'yicha? Keyslarimizni hammangiz ko'rgandirsizlar buni. Hamma charchadi, uyqusi kelyapti, choy bor, choy ichib borib, vanna olib men ham xuddi shunaqa, shuning uchun savollarni beringlar deb. Savollarga javob beramiz, quchoqlashib xayrlashamiz. Ofisda ko'rishamiz dushanba kundan. Qani, margarinchilar hammaligi. Endi hazil azro hazir aralashtirib turaman, shuning uchun aybiga buyurmaysizlar. Yo'masa hali jiddiy turib olib,
mamundo gapirgandan foyda yo'q. Eshitaman. Savolim o'quv markazlari bo'yicha edi. Hozir billboardda ham, indoor ham hammasini yozib boryapman. Biz reklamamiz, reklama qilishimiz mobaynida hammasini ishlatib kelayotgan ekanmiz. Kamchilik xatolar, xatoliklarimizni o'rganib boryapman borgan sari. Men bermoqchi bo'lgan savolim aynan o'quv markazlari bo'yicha umumiy qaysi reklamani berganimiz effektivni bo'ladi. Keyin mana yumorning reklamani aytyapsiz, yaxshi effekt beryapti deb. O'quv markazlariga qanaqa yumorning reklama berganimiz bersak bo'ladi. O'quv markaz bo'lganda siz anu Xurshidan Yaponskiy anaqani yozmoqdinglarmi? Biz o'quv markaziga qilib bergan rolikimiz anu. Bitta fiske yozmaganmisizlar? Endi qarang. Birinchi savolingizga javob. Sizniki spetsifik направление. Ommabop mahsulot emas. To'g'rimi? Bu bir. Ikkinchidan, men hal etdim sizga vodiyda, sizning yo'nalishingizda faoliyat yuritadiganlar ko'p. Siz aytdingizki, yaqinda boshladik, bir oy ham bo'lmadi dedingiz, to'g'rimi? Ancha-muncha qilayotgan harakatingizlar to'g'ri. Ko'proq B2B направление guruhsizlar. Sizning potensial mijozingiz bo'ladiganlar kim? Maktablar, o'quv, masalan, institutlar, universitetlar va hokazo, hokazo. Siz o'zingizni o'quv markazingizni qanaqadir fishkasini topishingiz kerak bo'ladi. Sizda ham qanaqa fishka hal etdim? Masalan, birinchi 100 tani ichida etilu Angliyaga borib boramiz ikkitasini. Masalan, tushunasizmi? Seriozniroq narsa o'qish bilan bog'liq, o'qishga bo'lgan bunda xohishi, aniq bir ishonchi oshishi uchun. Tushunasizmi? Bu fishkani topganingizdan sizga ommaga beradigan reklama kerak emas sizga. Chunki siz omma kerak emas sizga. Siz masalan maksimum 100 kishi masalan o'qita olasiz, masalan, yoki 200 kishi o'qita olasiz. Ana o'sha 200 kishini qatdan topa olasiz. Qilayotgan ishingizni davom ettiring. Sotsialniy set, social network sizni potensial klientingiz 100% o'tiradi deydi. Target qilasiz. O'shalarga mo'ljallab borib uradigan narsa qilasiz. Bepul uchebnik, masalan, etilu o'qiydigan bir kitoblar yoki etilu har oy chet eldan keladigan mutaxassislarni taklif qilamiz. Ular sizlarga o'qitishadi va hokazo va hokazo. Shunga o'xshaydigan narsa. Uski направление qilganingiz yaxshi, sizga ommaga beradigan harakatingiz kerak emas. O'rganib chiqing. Qaninchi pakupatingiz kim? Ha, tsenovoy politikangiz qanaqa? Masalan, aytdim sizga, konkurentlar asosan 500 so'mdan ishlayaptimi? Ha, siz necha puldan ishlay olasiz masalan? 400 so'mdan ishlay olasiz. Xo'p, shuni ham ko'rsatib o'ting. Chunki betta arzonroq narsa sifatsiz ekan degan narsa bo'lmaydi, chunki bu o'qish, bu faqat o'qigan odam bilimi vaqti bilan ko'rsatiladi. U mahsulotni olsa yomon bo'lsa olib bitta yeganimiz, lekin bilamiz, boshqa olmaymiz. Tushuntira oldimmi? Shunaqa qilganingiz yaxshi. O'sha berilgan reklamalarni, ya'ni kiyotgan klientlar qaysindan qanaqadir ko'p bar effekt beradi va qaysidir biri. Shuni qanaq hisoblaysizlar? Endi qarang, bizachi buni yo'llari oson. Masalan, murojaat qiladigan narsa, masalan, xalq iste'mol qiladigan mahsulot bo'lsa, bu feedback, ya'ni effektni bizani klientimizdan, reklama beruvchidan olish harakat qilamiz. Chunki men aytdim-ku, biza bitta mahsulot, bitta ishni boshlaganimizda bizda hattoki Telegramda bitta guruhpa ochiladi. Tushunasizmi? Qanaq guruhpa? Masalan, Melekka biz Telegram botlar ham qilganmiz, o'yinlar ham qilganmiz-da. Yo'q, Telegram guruhpa nima bilan iborat? Butun reklama beruvchi va reklamani qiluvchi, ya'ni bizani oramizda ochiladi. Nimaga? Har qadamni alo, aka, alo, opa bo'lmaydi-da, bu yerda professional nuqtai nazardan plus minuslar hammasi yoziladi. Hamma narsa tashalganda kerak bo'lgan mutaxassis bu narsani, bu meni javobgarligim deydi, oladi, to'g'riliydi, qo'yadi. Masalan, bu birinchisi, ikkinchisi Saudiyaga, mana masalan, dunyo praktikasida nima yaxshi? Ishlab chiqaruvchimi yoki reklama beruvchi, mahsulot olib kelib sotuvchi butun savdosini ochib ko'rsatib beradi. To'g'rimi? Necha pul ishlab chiqardim, necha pulga tushdi, necha pul foyda ko'rdim deb. Bizda bu narsani hech kim ko'rsatmaydi. Ha, sen yetib turibdi, choy non pulga yetib turibdi deb sekin tit-tit qilib Lexus 560 ga o'tirib ketadilar. Ha, bo'lib turibdi deb. Tushunasizmi? Bu narsa ham bor-da, agar ochuv bo'lganda bizani masalan o'lchashimiz oson bo'lar. Ha, katta krutoy kompaniyalar bor.
o'sha sakka o'xshaydigan yoki boshqa kompaniyalar bor, bu ochuvchi o'ynashadi ko'p narsani va oson bo'ladi ularni qilingan ishi, marketing va har bitta qadami qanaqa effekt berdi. Tushuntira oldimmi? Lekin ba'zi bir joylarda, masalan, uy ishlab masalan, qurib sotadiganlarni orasida qilayotgan ishimizda har bitta zvonok oddiy misollar. Kimdir telefon qildi. Xo'p, apros bo'ladi. Kimdir keldi ofisga. Kimdir showroomga keldi. Kimdir bir narsani masalan so'ragani internetda yozdi. Asosiy savol, qayerdan eshitdingiz bizani? Tushunasizmi? Qayerdan eshitdingiz? Men televizorda ko'rdim, men radiodan eshitdim. Kimdir maslahat berdi. Kimdir menga tavsiya qildi. Qo'limga flyer tushib qoldi. Vizitka tushib qoldi. Tushunasizmi? Har bitta narsa uchitibsa qilinadi. Har bitta narsa. O'shanda biza har bitta oyga oxirida qilingan ishni podtogini qilinadi. Ya'ni mutaxassislar shunaqa qilish kerak-da. Haqiqiy mutaxassis kompaniya qilinayotgan ishi to'g'ri ketyaptimi yo'qmi? Biz birdaniga va biz uveringmiz deya olmaymiz. Mahsulotni qanaqa qabul qiladi bozor? Masalan, chinniklarni qanaqa qabul qiladi bozor? Biz bilib turishimiz kerak. Sizlar uchun bizga aytib turishingiz kerak. Sizlar uchun masalan har bitta o'sha touch pointinglarda sotiladigan masalan mista prodajdan bog'li bir narsa qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi-da bizga effekt ko'rsatish uchun. Har oyi oxirida o'ziga yarasha bir o'lchi olish mumkin bo'lgan tizimi bor. Shu rezultat chiqadi, to'g'rimi? Albatta. Rezultat chiqqandan keyin nima deb o'ylaysiz? Qaysi masalan deylik, billboarddan 1% yoki flyerdan 3% qaysi-qaysida shunaqa effekti masalan televizordan ko'pdir yoki boshqadan ko'pdir. O'shanga fokus qaratish qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri? Yoki masalan o'sha 1% 3% berayotgan narsadan voz kechish kerakmi? Endi qarang, mana bunaqa narsa oldimizga qo'yadigan maqsadga bog'liq bu narsa. Mana yangi mahsulot kiryaptimi, biz yangi mahsulotni bozorga kirgizib, o'rgatib, tanit berib, moyillikni oshirishga 3 oydan 6 oygacha vaqt olamiz. 3 oydan 6 oygacha. Ha, 6 oyda bo'ldi. Hamma moyillik oshdi, mahsulot sotilishi boshlandi. To'g'rimi? Yaxshi ketyapti. Ko'plar nima qiladi? Yaxshi ketyapti-ku deydi. Yaxshi o'zi yaxshi bo'yapti-ku aka deydi. Xo'p, to'xtatib turinglar deydi. Xo'p, to'xtatdi. Endi konkurentsiya bormi? Konkurent ko'rdi bir reklama qilgan, paq etib bosib reklama qilishni boshlaydi. Endi bu reklama qil to'xtatdi. Bu ham xuddi reklama qilishni boshladi. Tushunasizmi? Qaysidir vaqt buni qilgan reklamasi effekt berib turadi. Lekin buni qilayotgan reklamasi ham effektivni mas bo'lmaydi, bu ham effekt berishni boshlaydi. Tushunasizmi? Shuning uchun eng to'g'risi to'g'ri qiladigan siyosat nimadan iborat? Qaysidir miqdorga keldingiz, boshi qiyin bo'ladi. Men doim aytaman, eng birinchi reklama beradigan pulingiz qayerdan chiqadi? Eng og'riydigan joydan, jigardamda kesib beriladigan eng og'riydigan joy bo'ladi. Ha, lekin vaqti keladi. Mashina etingiz ma'lum bir miqdor, ma'lum bir vaqtni ichida savdo qaysidir apretelyonni savdoga chiqdingiz. Aytdinglar, men 100 so'm ketqizdim. Shu 100 so'm ketqizganim uchun men mashina savdoga chiqdim. Shu narsa menga masalan 40 so'm foyda olib keldi. Demak, men shu etapda ushab turishim kerak. Mashina o'sha 40 so'mmi, 30 so'mini men reklamaga ajrata olaman. Постоянный поддержка. Masalan, kichkina bo'lsa ham poddershka bo'ladi. Ha, nima bo'ladi? Bu sizni chiqqan uruvingizni ushab turishga yordam beradi. Eta minimal, ya'ni eng ali minimum hisoblasak, eng maksimumi qo'shilaveradimi? Qo'shilaveradimi? Menda ke reklamadagi agentlarni yoki mutaxassis bo'lgan boshqa mutaxassislar ko'p bo'lgan reklamadagi agentlarni nimada bir qiziqqan joyi? Chunki qancha savdo oshsa, shuncha byudjet ko'payadi. Men sizdan ko'proq xohlayman mahsulotingizni sotilishini. Tushunasizmi? Eng to'g'risi shunaqa qilish kerak. Eng to'g'risi 1 yillik proyekt qilish kerak. Eng mana masalan plus minuslarni hisoblab, masalan, sezonni, ne sezonniz degan narsa bor. Shu narsani hammasi o'ylagan holda bitta godovoy byudjet qilish kerak bo'ladi. Keyinchalik shunaqa narsaga o'tamiz, xudo xolisa hammamiz. Endi boshida eng muhimi boshlab olish. Eng muhimi kallani tiqib olish deymiz-ku, anaqa obratni klapinga qaytarib chiqazmaysiz-da, keyinda. Yana nima savolingiz bo'lsa, bemalol. Avvalambor assalomu alaykum. Suhbat uchun katta rahmat. Rahmat sizga. Yaxshi narsalar oldik. Men savolim shuki, bizga men servisning tizimi, xizmat ko'rsatish. Shu xizmat ko'rsatishda masalan reklama baribir har sohada o'ziga yarasha kerakli jihati bor. Biz masalan reklama berishimizdan oldin ba'zi bir kamchiliklarni, masalan servisda ko'rsatiladigan qanaqadir kamchiliklarni oldin to'g'irlab olgan yaxshiroqmi? Yoki reklama berib, reklama
ketma-ketligida shu narsalar to'g'rilab olgan yaxshiroqmi? Shundan fikringiz qanaqa? Hozir mana 1 tonna savdosi bor, lekin 5 tonna ishlab turibdi. Uni 10 tonnaga chiqarib olib, keyin reklama beramiz degandan ko'ra, men shu servisning tizimida oldin kamchiliklarni to'g'rilagan yaxshimi yoki reklama? Endi qarang, savolingiz ham o'rinli savol. Bu servisning tizimidagi kamchiliklar itogiy rezultatga qanchalik ta'sir qiladi? Qanchalik ta'sir qiladi? Masalan, reklama berdingiz. Men doim reklama berish tarafdoriman. Reklamchi bo'lganim uchun emas. Reklamadan reklama beruvchi qanchalik effekt olishini bilganim uchun reklama berish tarafdoriman. Krizisda ham berish kerak, zo'r sotilishda ham berish kerak. Reklama bo'lmasa suvchi berish kerak. Yo, misol uchun mana sotuv bo'limi bor. O'sha sotuv bo'limini ham to'g'rilab olish kerakmi yoki o'sha reklamadan keyin to'g'rilash kerakmi? Sotuv bo'limi misol. Ha, sotuv bo'ldi. Endi qarang. Men men sizga mana bunaqa deb tushuntiramanda. Siz bunaqa vaziyatda mana savdo sotuv bo'limi, sotuv bo'limini siz ishini qanaqa ishlashini A'dan Y'gacha bilasizmi yoki faqatgina protsessni o'rganishingiz mumkinmi? Protsessni o'rganishingiz mumkin bo'lsa, ozgina bir narsadan boshlab turganingiz ma'qul. Kichkina bir narsadan, katta narsadan emas. Kichkina bir narsadan boshlab protsess boshlandi, to'g'rimi? Savdo bo'limimiz ishlashni boshladi. Ha, qanchalik yaxshi ishlayapti? Qatta pluslari bor, qatta minuslari bor. Yo'l-yo'lakay to'g'rilab ketasiz. Endi tizim 80% turgan bo'lsa ham yaxshi. Agar 50-50 bo'ladigan bo'lsa, ertaga paq etib to'xtab qoldi. Mana masalan, bolalar ichdi, mahsulotni men zakaz berib, Toshkentga kirib kelguncha 3 oy vaqt bo'ladi. 3 oy, u katta srok. Katta srok, ya'ni stok olib qo'ygan skladda qancha vaqtli mahsulot bor? 4 oyga yetadi masalan, 5 oyga yetadi. Reklama boshladingizmi? Bering. Zakaz bering. Zakazingiz chirmaydi, achmaydi, sasimaydi. Zakaz berib qo'ying, baribga sotiladi. Shuning uchun siz u sizni tizimingizni, siz reklama berayotgan o'sha ishlab faoliyat yuritayotgan tizimingizga umuman o'sha narsaga bog'liq bu narsa-da. Endi qanchalik tizim uni ham nuanslari ko'p-da. Buni bir hali sitramon emas-da, boshim og'ridi, sitramon ichdim, boshim to'xtab qoldi. Unaqa narsa emas-da. Hamadalarga zaklatni 10:30 gacha berdik, soat 11 bo'ldi. Savol javobli bo'lsa, hali kapot bazmi formatda alohida daflata bilan javob berishga harakat qilamiz. 20-20 ming tashlashamiz, yarim soat bering. Bo'ldi. Yo, endi bundoq qilamiz-da bo'lmasa. Xohlasanglar, biz yakuniy ana o'zimizni format bo'yicha nima qilamiz? Ba'zilar hurmat yuzasidan kutayotganlar, chiqolmayman deganlar uchun hali turadiganlarga duo beramiz-da. Keyin qolganlar yana savolimiz bordi, maylimi desanglar, unaqa format ham qilsak bo'laveradi. Chunki bir xil ketmoqchi edik, keta olmayamiz, tura olmayamiz degan holatlar bo'lar ekan. Unda mamnun qilganimiz yaxshi-da. Shu ketmoqchi bo'lganlar, hali kelganlarni, betta turganlarni hurmatini qilgan holda bir 10 minut yana kutsak, 10-15 minut bitta savollarga javob bersak-da, hammamiz keyin bismi umumiy duo qilib beradilar akamlarga, sekin turamiz-da. O'sha bo'lgan yaxshi-da. Chunki juda hali ta'sirchan insonman. Kimdir chiqib ketsa bor-ku, sal ko'z ketib qolgan ta'sirli ta'sir qilib ketdi-da. Shuning uchun xafa bo'lib yurmayman. Endi uxlatib qo'ygandirsiz, ko'z ketib qolganmiz. Xo'p. Endi agar qarshi bo'lmasanglar, agar yo'q, Ali aka reklamani kutib turadiganlar bor-ku, qistab turadiganlar bo'lsa bemalol. Ya'ni xafa bo'lish yo'q, hazillashdim. Ya'ni xafa bo'lish yo'q. Endi savollar bo'lsa, qisqa qilib bitta ikkitasiga savollarga javob berardik-da. Va ha, shunaqam? Bo'ldi. Bo'lmasa yana 5 minut 10 minut qo'shib beraman. Bo'ldi. Keyin nima qilamiz? Bu yoq hali yangi tarif. Paketdan chiqib o'tib ketsa internet qimmatroq bo'ladi. Sver limit bo'ladi. Eshitaman, kimda savol bor? Assalomu alaykum. Ismim Abdul Bosit. Sizning sohangizga yaqinroq sohada qanchadir miqdor ishlab ko'rganman, ishlab kelyapman. Katta-katta kompaniyalarga ba'zi bir bitta ikkitalarga roliklar bilan, reklama roliklar bilan chiqib ko'rdim. Qanchadir miqdorda effekt berdi, lekin men buni darsi davom ettira olmayman. Mening o'zimda kamandam bor. Animatsiya qiladigan syomka production deysiz sizga production bo'yicha. De, biz shuni qanaqa qilib ommaga taqdim etsa bo'ladi o'zimizni? Productionni siz ommaga qanaqa taklif qila olasiz? Siz mana fikrim
mana fikrim bitta ham rasxod qiladigan narsa. Ali rasxodsiz dahod bo'lmaydi. Men doim aytaman, balot tushish uchun qarmoq sotib olishimiz kerakmi? Qarmoqga rasxod qilishimiz kerakmi? Qarmoq qanchalik zo'r bo'lsa, shuncha zo'r balot tutiladi. Sizda men bitta narsa tavsiya qilaman. Siz 5-6 ta zo'r rolik oling. Chunchingizdan. Bu mahsulotga. Yaxshi zo'r rolik oling. Shu yaxshi rolikni olganingizdan keyin odamga borib turib gapirganingiz boshqa. Qilingan zo'r narsangizni ko'rsatgani boshqa. Tushunasizmi? Bu bir. Ikkinchidan, ko'proq urg'uni B2B'ga ham qiling. Reklama agentstvalari bor, masalan, har xil, masalan, bizga o'xshaydigan agentstvalar bor, masalan, portfoliyalarni yuboring, ishlaringizni yuboring. Biz ko'plar bilan ishlaymiz. Mana masalan, bizani o'zimizdan production komandamiz bor, lekin outsource ishlaymiz. Bizda 5-6 ta yaxshi zo'r Jasur Shametov ham bor, masalan, Jasur bilan ham ishlaymiz, masalan, anaqa bilan ham ishlaymiz. Rayhon bilan ko'p roliklar olganimizda nima edi? Yodgor Nosirov bilan ham ishlaymiz. Masalan, oddiy yengali bir aqli bor, opti yo'q, lekin aqli bor bolalar bilan ham imkoniyat beramiz, ishlaymiz. Ular bilan ishlang. I agar to'g'ridan-to'g'ri bevosita qaysidir kompaniyaga chiqmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, marketing bo'limiga ishlaringizni yuboring. To'xtash kerak emas. Hali aytdim-ku, eng muhim narsa bizning ishimizda nima? Любой ishda. Ikkita hali bunda men juda yaxshi ko'radigan narsam bor. Bolalarimga ham ko'rsataman, butun komandamga ham ko'rsataman. Tepa qismda bitta rasm, bittasi katta tunnel qazib kelyapti. Ko'rgansizlar hammanglar, to'g'rimi? Pastidagi rasmda mashincha joy qolganda butun tillolarga qaytib ketyapti. Shunaqa narsa bo'lib qolish kerak emas-ku. Balkim shu mana qiynalis qattiq deb paqqat fishkangiz bo'ladi. Bu bolalar ham hamma mana mashhur Yodi ham, Jasur ham qachondir boshlashgan kichkina narsadan-da. Eng muhimi portfoliyingizni zo'r qiling. Mana masalan siz chiqasiz-da UCL-ga zo'r ish qilib bera olasiz. Qiling o'shani. Qiling chunchingizdan. Balki kimgadir sotasiz. Ideya yaxshi ideya qolib ketmaydi. Mana masalan bizga reklamni kompaniya bo'lib turib, biz qaysidir ideyalarni shundoq qilamiz o'zimizda. To'g'rimi? Qaysidir ideyalarni shundoq qilaman, men risk qilib qilinglar. Nech pul ketadi bilmayman. 5 ming ketadi, 10 ming ketadi, lekin zo'r ideyalar qilib qo'yib, ertaga shunda ko'rsatganda sotib olaman. Tushunasizmi? Shunaqa qilganingiz yaxshi. Rahmat. Bizga qilib bering. Mana 20% M faktorga. 10% menga. Yana bormi savolinglar? Savolinglar bo'lsa, javob beramiz. Bo'lmasa, umumiy duo qilamizmi? Nima qilamiz? Endi umid qilaman, men bergan ba'zi bir informatsiya sizlarga foydali bo'ldi, qiziqarli bo'ldi. Reklama sohasida reklamaga bo'lgan qaysidir munosabatingizlar sal o'zgardi, tushunchingiz o'zgardi. Masalan, ba'zi bir yengilliklar o'zingiz uchun topdinglar degan umiddaman. Endi ozgina bo'lsa ham foydam tegan bo'lsa, men juda baxtiyor bo'laman. Agar nima xizmat bo'ladigan bo'lsa, murojaat ham qilishingiz mumkin yoki eng muhimi yana qaytaraman, iltimos. Mutaxassislarga murojaat qilinglar. Bo'l, o'zingizlar qilmanglar. O'zingizlar qilib qo'ysanglar paroda bo'lib qoladi. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, ishingizga rivoj. Bir minut, bir minut. Mana shu yerda emas, aka. Chaqirib otdim, qora aka sizni chaqirib otdim. Bo'l. Ketayotganlar o'tgan hafta mamlak kalendar olmaganlar o'sha yerda turibdi. Anaqalarda, mamlaringizga keladi, bemalol olsanglar bo'ladi. Muhammad ali aka, mana shu tadbirga qatnashgan har bitta ishtirokchini o'ziga xos eslatib turadigan nimasi qatorida speaker sertifikatini ham qabul qilasiz. Va men bu narsani asl maqsadi loyiha rivojiga hissa qo'shgan insonlarni belgisi. Sizni shu tadbirga qatnashgan tushgan hamma pulingiz mana shu loyiha rivojiga ketgandan dalolat beradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga rivoj. Bir og'iz yana bir bor qaytarib o'taman. Men Hasan akam, Husayn akamgilarni anchadan beri bilaman. Juda reklama sohasiga endi qadam bosganimdan tanishganmiz. O'rizorga kelgansiz. Ha, O'rizordagi ofisga kelganmiz. Mana taqdir taqozosi bilan ko'p joyda ko'rishib kelganmiz. Okay. Men ukingiz sifatida sizga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Meni chaqirganingiz emas, mashinasini tadbirlarni uyushtirganingiz uchun. Shuncha masalan qiziqib, chanqoq, hali chanqoq baland insonlarga
bir chiroyli bir ma'naviy oziq yetkazib berganingiz uchun katta rahmat. Bizani qo'limizdan kelgancha doim tayyormiz. Shuning uchun O'zbekiston kelajagi buyuk davlat. Rahmat. Sog' bo'ling. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar. Keyingi haftada ko'rishamiz, xudo xolasa.